assalomu alaykum kanalimiz a'zolari uzoq muddatli vaqtdan so'ng yana ko'rishib turganimdan juda yam xursandman xabaringiz bor bu mittakina mikrofonimiz ishlamay qolib biroz muammolar e, tug'dirdi ya'ni ovoz masalasi bo'yicha e, bugun uzoq vaqtdan so'ng e, vlog olish uchun yaxshi niyatda o'tirib e, mikrofonni ishlatib ko'rishga harakat qildim va alhamdulillah mikrofonimiz ishlayapti shu e, sababdan bugungi videomizda ovoz yaxshiroq yetib boradi degan umiddaman bugungi videomizda ham yangi op testlardan birini yechib tahlil qilamiz o'ylaymanki sizlar uchun foydali bo'ladi qani unda videoni boshladik Bismillahirrohmanirrohim. Testni boshlaymiz. 1 dan 3 gacha bo'lganlarini pog'o kuruşup, Ya'ni quyidagi rasmni ko'rib to'g'ri gapni tanlang rasmga yaxshilab e'tibor beramiz rasmda o'ralgan buyum tasvirlanibdi va variantlarga e'tibor beramiz birinchisi notta solmoq ikkinchisi sadab jaada o'ramoq упаковка qilmoq degani shu ikkinchi variantimiz bizga to'g'riga o'xshayapti qolgan variantlarni ham o'qib ko'ramiz uchinchisi pakkuda kuvonada almashtirmoq va to'rtinchisi van burada pulni qaytarib berish kakda kamaytirmoq degan ma'nolarni bildiradi va biz uchun eng to'g'ri keladigan variantimiz bu ikkinchi variantimiz bo'lar ekan ikkinchi testimiz buni ham rasmga yaxshilab e'tibor beramiz rasmni ko'rdik demak rasmda kurtka tasvirlanibdi va variantlarni ko'ramiz chima yubka paji shim teshochi futbolka chamba bu kurtka degani shu to'rtinchi variantimiz to'g'ri keladi uchinchi testimiz buni ham rasmga yaxshilab e'tibor beramiz rasmda demak shippak ya'ni tapochka tasvirlanibdi variantlarni ko'ramiz undanha krossovka kudu tufli slipo тапочка ya'ni o'sha shippak shu uchinchi variantimiz to'g'ri kelarkan to'rtinchisi chang va etik va bizga eng to'g'ri keladigan bu uchinchi variantimiz to'rtinchi testimiz demak to'rtdan beshgacha bo'lganlarini tam tanoy pandainia deyilibdi ya'ni bu yerda emloviy xato bor taom emas taim bo'lishi kerak tam tanoyi quyidagi so'zni pandemal pandemal degani qarama qarshi so'z degani ya'ni qarama qarshi so'zni nimaligini topishimiz kerak ekan azizlar aytib o'tmoqchiman bu testni biz tuzmaymiz ya'ni koreyan shool o'quv markazi bu testni tuzmagan shunga bu xatoliklar bizni xatoyimiz emas shunga to'g'ri tushunasizlar degan umiddaman shu test tahlillarida shu xatolarni aytib o'tishga harakat qilyapman aytib o'tilmagan qismlari bo'lsa to'g'ri tushunasizlar degan umiddaman demak so'zga e'tibor beramiz puada boy bo'lmoq degani uni qarama qarshi so'zini topishimiz kerak kananada kambag'al shu boy bo'lishga kambag'al bo'lish kambag'al so'zi to'g'ri kelishi mumkin shu birinchi variantimiz javobga o'xshayapti keyingi variantlarni ham ko'ramiz pulpop noqonuniy pujong salbiy qinjong ijobiy demak biz uchun eng to'g'ri keladigan javobimiz bu birinchi variantimiz bo'ladi beshinchi testimiz bunda ham qarama qarshisini topishimiz kerak kerakchaa tartib yaxshi bo'lyapti ya'ni tartibli degan ma'noni bildiradi variantlarga e'tibor beramiz chagon'ada ta'minlamoq michagonada ta'minlamaslik mashhur ongmangida tartibsiz demak tartibliga ongmangida tartibsiz bo'lib shu to'rtinchi variantimiz to'g'ri keladi 6 oltinchi testimiz -dan 8 gacha bo'lganlarini tam tanova pistan, marin mashinika deyilibdi endi quyidagi so'z bilan o'xshash gapni nimaligini topishimiz kerak bundan oldingilarida qarama qarshisini top deyilgandi endi o'xshash gaplarni top deyilibdi, deyilibdi. demak so'zni e'tibor beramiz nap nape demak pichoq degani bu inglizchadan kirib kelgani demak shunga o'xshash so'zni topishimiz kerak variantlarga e'tibor beramiz birinchisi kongo asbob uskuna jihoz degan ma'noni bildiradi togu ham xuddi shu so'z bilan bir xil ya'ni o'xshash oh, bu ham asbob suskuna degan ma'nolarni bildiradi uchinchisi sukcha uy vazifa va to'rtinchisi kal pichoq degan ma'noni bildirib shu nayb bilan kal o'xshash so'z hisoblanadi va biz uchun to'g'ri javobimiz bu to'rtinchi variantimiz bo'ladi yettinchi testimiz bunda ham o'xshashini topishimiz kerak o'qib ko'ramiz kungi havo degani eoyam havo pung shamol degani demak shu so'zlarga umumiy qilib olganda o'xshashini topishimiz kerak demak birinchisi piga bu aslida pi bo'lishi kerak yomg'ir degani param shamol demak shu to'g'ri kelishi mumkin ikkinchi variantimiz va uchinchisi pija viza kajang eng demak shu so'zlarni ichidan eng to'g'ri keladigani biz uchun ikkinchi variantimiz hisoblanadi sakkizinchi testimiz so'zlarga e'tibor beramiz sodirda shoshilmoq shinsokada bu ham tez ab tezkor degan ma'nolarni bildiradi irida erta bu erta ertaga degan so'z emas erta masalan ertalab beshda ko'rishamiz desa besh juda erta deymizku yo hali erta degan shu ma'nodagi erta bu demak variantlarga e'tibor beramiz birinchisi parida tez demak shu to'g'ri kelishi mumkin ikkinchisi to'ngmul hayvon uchinchisi chigakada kech qolmoq ham o'sha kechikish degan ma'noni bildiradi demak bizga eng to'g'ri keladigan variantimiz bu birinchi variantimiz bo'ladi to'qqizinchi testimiz ya'ni to'qqizdan o'ngacha bo'lganlarini sharti o'zgaribdi tam tanova kosin quyidagi so'z bilan aloqasi bor narsa nimaligini tanlashimiz kerak ekan so'zlarga yaxshilab e'tibor beramiz moktori pap sangdam hajang demak bizga variantlar ham berilibdi shu variantlardan birini tanlab shu so'zlardan keyin ya'ni shu so'zlarni orqasidan qo'ysak tarjimalar to'g'ri kelishi kerak barchasiga bitta so'z demak matta to'g'ri ttda eshitmoq tada uzmoq hada qilmoq demak shu hadani qo'yib ko'ramiz mokdori hada bo'ladigan bo'lsa sharfni taqmoq o'ramoq bo'ladi pap hada ya'ni pabl hada bo'ladigan bo'lsa pachi bilan ya'ni yori hada bilan bir xil ya'ni ovqat tayyorlamoq degan ma'noni bildiradi sangdam maslahat sangdamada maslahat qilmoq xvajang bo'yanish vaan bo'lsa bo'yanmoq degan ma'noni bildiradi demak xada so'zi shu to'rtta so'zimizga barchasiga aloqasi bo'ldi ya'ni to'g'ri keldi va biz to'rtinchi variantni to'g'ri deb oldik o'ninchi testimiz bunda ham aloqasi bor narsani tanlashimiz kerak ekan yaxshilab e'tibor beramiz mun eshik do'kon k qalb variantlarga e'tibor beramiz yo'lda ochmoq titda eshitmoq tada uzmoq hada qilmoq demak yo'ldan olib ko'ramiz mun yo'lda eshikni ochmoq ka yo'lda do'konni ochmoq ma yolda qalbni ochmoq demak bizga shu birinchi variantimiz to'g'ri keladi siz ham agar tushunmayotgan bo'lsangiz qolgan variantlarni ham qo'yib bir tarjima qilib ko'ring va shunda eng to'g'ri keladigani birinchi javobimiz bo'ladi o'n birinchi testimiz o'n birdan o'n uchgacha bo'lgan testlarimizni shartlari yana o'zgaribdi pinkane trokal kajan al majinoko'h deyilibdi ya'ni bo'sh joyga tushadigan eng to'g'ri narsani tanlang deyilibdi o'qib ko'ramiz chona nore yo'l ahob sarimnida men bu yil o'n to'qqiz yoshman nima nimadir e simu sari temnida nima nimadirda yigirma yosh bo'laman variantlarni o'qib ko'ramiz birinchisi nayi yosh changyon o'tgan yil va shu so'zimizga e'tibor beramiz chakyon talaffuz qilinmaydi yozilishi chaknyon bo'lgani bilan talaffuzda changyon deb talaffuz qilinadi va uchinchisi Nenyon kelasi yil demak shu uchinchi variantni qo'yib ko'ramiz men bu yil 19 yoshman kelasi yil 20 yosh bo'laman bo'lib shu uchinchi variantimiz to'g'ri kelar ekan va to'rtinchi variantimiz oja kecha degan ma'noni bildiradi 12 ikkinchi testimiz demak ka va na berilibdi ya'ni ikki o'rtasida ketayotgan suhbat ya'ni ab kabi demak o'qib ko'ramiz neil nima ninimadiri odiyo ertaga nimanimadir qanday ikkinchi shaxs javob beryapti pigaogo parami manipulkoyo demak ertaga nimanimadir qanday yomg'ir yog'adi va shamol ham ko'p esarkan esadi deb aytilibdi demak variantlarga e'tibor beramiz birinchisi shigan vaqt nalcha sana nalshi ob havo kejol fasl demak nalshini qo'yib ko'ramiz Neil nel nalshigotdeyo ertaga ob havo qanday desa yomg'ir yog'ib shamol ham ko'p esadi bo'lib shu uchinchi variantimiz to'g'ri kelar ekan 13 uchinchi testimiz unurin kuls bugun to'qqizinchi oy 11 birinchi kuni durin kuol shii ia op uh... nima nimadir to'qqizinchi oy o'n ikkinchi kuni demak bugun to'qqizinchi oy o'n birinchi kuni nima nimadir to'qqizinchi oy o'n ikkinchi kuni demak variantlarga e'tibor beramiz oj kecha ne ertaga more inden bu ham avvalgi kuni o'tgan kun degan ma'noni bildiradi demak bizga eng to'g'ri keladigan variantimiz neil bo'ladi ya'ni bugun to'qqizinchi oy o'n birinchi kuni ertaga to'qqizinchi oy o'n ikkinchi kuni bo'lib bizga eng to'g'ri variantimiz bu ikkinchi variant o'n to'rtinchi testimiz o'n to'rtdan o'n sakkizgacha bo'lgan testlarni shartlari ya'na o'zgaribdi ta quyidagi savolga javob bering deyilibdi demak savolni ko'ramiz bu odam bugun kechqurun nima qiladi shuni topishimiz kerak ekan shu matnga e'tibor bersangiz bu matn juda yam ko'plab testlarda qayta qayta tushadi yaxshilab ko'rsangiz balki keyingi safargi testlarda sizga albatta tushib qolishi mumkin bu juda yam qiyin bo'lmagan oson matn demak o'qib ko'ramiz ko'ramizmen bugun ertalab uyni toza qilib tozaladim ya'ni bizda bizni tilimizda chiroyli qilib tozaladim degan ma'noda Krigo, kaso, koguwa, yachil, va bozorga borib go'sht va sabzavotlarni sotib oldim

ho'p do'stlarim bilan uzoq vaqt maza qilib o'ynayman deb de. aytibdi demak bugun kechqurun nima qilishni topishimiz kerak ekan oxirgi gapga e'tibor bersak bugun kechqurun do'stlarim bilan taklif qilaman taklif qilganman va o'ynayman debdi de. demak variantlarni o'qib ko'rsak bo'ladi birinchisi shijan bozorga boraman ikkinchisi nomnida bu yerda aslida nolda bo'lgan nolda tuslanib nomnida bo'ladi ya'ni dan olib tashlaganimizdan so'ng ldan so'ng n va b s harflardan birortasi kelsa l harfi tushib ketib tuslanadi shuning uchun nomlida bo'lib ketgan ya'ni do'stlarim bilan o'ynayman bo'lib shu ikkinchi variantimiz to'g'ri keladi agar siz tushunmagan bo'lsangiz oxirgi ikkita gapni yaxshilab e'tibor berib o'qib ko'ring va shunda javob chiqadi keyingisi chba uyni tozalayman bu uyni ertalab tozalab bo'ldi va to'rtinchi variantimiz pulgogi va chapchedi pulgogi va chapcheni tayyorlayman bu pulgogi va chapcheni ikkinchi qatorga e'tibor bersangiz buni abetda tayyorlamoqchi shuning uchun bu ham xato va bizga eng to'g'ri javobimiz bu ikkinchi variantimiz bo'ladi o'n beshinchi testimiz mallo almajin kosin deyilibdi de, ya'ni kga tushadigan to'g'ri narsa nimaligini topishimiz kerak ya'ni bu matnning ichidagi bo'sh joydagi k ni o'rniga to'g'ri keladigan gapni topishimiz kerak buning uchun matnni yaxshilab o'qib ko'ramiz Demak, demakbizni firma oshxonasida odamlarga papni suzib beradigan ya'ni solib beradigan xola borlar deyilibdi de.

har bir odamga nimadir deb aytadilar krona bunday holani ko'rsam kayfiyatim ham yaxshilanib ha, ishtaham işte ham ishtaham ham yaxshilanadi deyilibdi demak shu bo'sh joyga to'g'ri keladigan narsa nima bo'lishi mumkin xola nima deb aytishlari mumkin shuni topishimiz kerak kechirasiz hech qisi yo'q yoqimli ishtaha va tanishganimdan xursandman bo'lib biz uchun eng to'g'ri keladigan shu uchinchi variantimiz bo'ladi demak uchinchi variantimizni qo'yib tarjima qilib ko'ring albatta shunda siz eng to'g'ri javob uchinchi variantligini bilishingiz mumkin bo'ladi o'n oltinchi testimiz tampa quyidagi savolga javob bering deyilibdi lekin savolni berishmabdi manimcha savol uylarda qolib ketgan ko'rinadi demak e, savol yo'q lekin biz shunchaki o'qib tarjima qilib o'tib ketamiz e, demak chonn e, chun men xitoy Mim, odamman ya'ni xitoylikmanbir yil oldin koreyaga ishlash uchun keldimkelasida yana ikki yil koreyada yashab ishlayman -e pulni ko'p yig'gandan keyin vatanimga qaytib borib uy sotib olmoqchiman deyilibdi demak bu yerda biz variantni e, tanlayolmaymiz sababi savol bu yerda keltirilmabdi shuning e, uchun shunchaki o'n yettinchi testga o'tib ketamiz va yana takrorlab o'taman bu bizni tuzgan test emas ya'ni bu testni xatoligida bu testni tuzgan kishilarni aybi bu korean o'quv markazini yoki adminingizni aybi -e emas bunaqa yangi testlarda albatta bunaqa testda xatolar bo'lib turadi shuning uchun buni tashlab keyingisiga o'tib ketamiz o'n yettinchi testimiz isaraman hangu -e -so, mshikbu odam koreys ovqatlari orasida eng yaxshi ko'rgani nima ya'ni nimani eng yaxshi ko'radi deyilibdi de. 500g. 저는 한국 음식을 좋아합니다. 맨카레 소카타라는 약 100g만. 그래서 한국 식당에 자주 갑니다. 주는 주는 카레 소시는 스케티스스 라만 한국 식당에서 불고기, 김치찌개, 된장찌개, 순두부찌개, 비빔밥을 팝니다. 다 Koreys oshxonasida pulgogi, puloi bibimbap bular ovqatlar nomlari shularni sotaman deyilibdi de, bu biroz ma'nosi sal g'alatiroq bo'lib qopti deb o'ylayman davom etamiz. Men bu bularni orasida pulgogini eng yaxshi ko'raman ya'ni eng yaxshi ko'rganim pulgogi pulgogiyu lekin qimmatligi sababli tez tez yey olmayman deb aytilibdi demak biz bu odamni koreys ovqatlari ichida eng yaxshi ko'rgan narsasi nimaligini bildik bu pulgogi ekan shu shuni biz variantlardan tanlab qo'ysak bo'ldi birinchisi pulgo demak birinchisi yo' javob chiqdi keyingisi pebin pap kimchichig tenjanchiga demak bizga to'g'ri javobimiz bu birinchi variantimiz bo'ladi 18. sakkizinchi testimiz bunda ham m e, chilmoniy tabqa shipsho deyilibdi quyidagi savolga javob bering deyilibdi lekin bu yerda savol ham yo'q e, baribir shu matnni o'qib ko'ramiz matnni o'qib tarjima qilsak bu matn ham juda ham ko'p testlarda qayta qayta takrorlanib tushadigan matnlardan hisoblanadi shuning uchun buni tarjima qilib o'tib ketamiz keyinchalik qaysidir testda agar sizga tushib qoladigan bo'lsa shartini biladigan bo'lsangiz matnni tarjimasini yaxshi tushungan bo'lsangiz javoblarn ya'ni variantdan belgilash unchalik qiyin bo'lmaydi degan umidda buni ham tarjima qilib o'tib ketamiz demak testni yani tarjimani boshlaymiz uri biz aka ukalar hammasi bo'lib uchta aka ukalarmiz

chigiman aju sa'ach yoshlik paytimizda o'zaro juda yam ko'p urushdik lekin urushganmiz ya'ni urishganmiz hazillashganmiz degan ma'noda urushganmiz lekin hozir oramiz juda yam yaxshi deyilibdi demak variantlarni qaraganimiz bilan shartini bilmaganimiz uchun topolmaymiz shuning uchun keyingi ta keyingi testga o'tib ketamiz o'n to'qqizinchi testimiz isarami poedeyilibdi ya'ni bu odam kasalxonada qilmagan narsasini tanlang deyilibdi ya'ni nima nimadirlarni qilgan faqatgina kasalxonada qilmagan narsasini topishimiz kerakbiz ko'pchilik shuni shartlariga e'tibor bermaydi shunaqa shartlar o'zgargan testlarni birinchi bo'lib shu shartlarga yaxshilab e'tibor berib qo'ying sababi juda ham yaxshi koreys tilini ham yaxshi biladigan testlarni juda ham yaxshi yechadigan hammasini tushunadigan kishilar ham ko'pincha shu shartlarga yaxshilab e'tibor berishmagani uchun xato belgilab qo'yishadi shuning uchun birozgina vaqtingiz ketsa ham shu shartini bir marta ko'rib qo'ying demak matnni boshlaymiz oj apogo yori mani nasmda kecha tundan boshlab boshim og'rib ismham ko'p chiqdi 그래서 저는 오늘 병원에 갔습니다. 쉬는 동안 멘 보군 카살혼게 병원에는 아픈 사람들이 많았습니다. 카살혼나다어으여트간오다믈코피드 이사 선생님이 나에게 감기입니다라고 말했습니다. 닥터 멩게 샤몰라쉬 뎁 아뜰라. 니샤몰 저는 병원에서 주사를 맞고

dorini qayerdan oldi dorini kasalxonadan olgani yo'q bu dorini dorixonadan olgani uchun shu birinchi variantimiz to'g'ri keladi biz uchun ikkinchi variantimizni o'qib ko'ramiz chusarli majassimi ukolni oldi ukolni qayerda oldi bu haqiqatdan ham yonn oldi ya'ni kasalxonada oldi bu to'g'ri biz xatosini topishimiz kerak edi uchinchisi demak doktorni uchratdi ya'ni doktor bilan uchrashdi demak bu to'g'ri keladi demak doktor bilan uchrashdim manga shamollash deb aytdilar dedi demak uchinchi variantimiz ham to'g'ri va 4-tinchisi Appan Saramil Passimnida. yuqorida e'tibor bergan bo'lsangiz og'riyotgan odamlar ko'p edi deb aytdima demak ko'p edi deyish uchun bu ko'rgan bo'lish kerak bu ham to'g'ri va biz uchun biz xato bo'lgan lekin variantimizni sharti bo'yicha to'g'ri bo'lgan testimiz bu birinchi variantimiz bo'lar ekan yigirmanchi testimiz va so'nggi oxirgi testimiz hisoblanadi i haksengin bu o'quvchi nima bo'lmoqchi deyilibdi bu yerda manimcha biroz xato bu yerda nima bo'lmoqchiemas kim bo'lmoqchi deb savol berish kerak o'zi aslida demak matnni o'qib ko'ramiz cmen boshlang'ich maktab oltinchi sinf o'quvchisi va yoshim o'n uchda deyilibdi chonn ch men futbolni yaxshi ko'rganim sababli birinchi sinfligimdan boshlab futbol o'ynashni boshlaganmanmen juda yam tez yugura olaman va juda balandga ham sakray olaman deyilibdimening orzuyim mashhur futbol sportchisi bo'lish deyilibdi demak kim bo'lishi o'zi aniq bo'ldi demak o'qib ko'ramiz cho'kku suv demak birinchi variantimizdayoq chiqdi javobimiz ikkinchisi son suv yuguruvchi yugurish sportchisi yuguru yuguru yo'q tegi son suv balandlikka sakrash sportchisi yo'q boshlang'ich maktab o'quvchisi o'qituvchisi demak bizga eng to'g'ri keladigan variantimiz bu birinchi variantimiz bo'lar ekan videoyimiz o'z nihoyasiga yetdi Videosi uchun foydali va manfaatli bo'ldi degan umiddaman agarda videoda qaysidir grammatika yoki so'zga tushunmagan bo'lsangiz shu videoni komentariyasida yozib qoldiring iloji boricha barchasiga javob berishga harakat qilaman agarda bu videodan o'zingizga nimadir olgan bo'lsangiz qo'lingizni bir marta duoga ochib duo qilib qo'ying alloh barchamizni ilmimizni ziyoda qilsin keyingi videolarda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling